İmam Nafi'ül Medeni'nin daima vücutlarından güzel bir müşkü ember. Şunday müşkü ember ki o dünyalarda oşa zamanda topulmagan ve bizim dünyamızda ham yok hazır. Shunday vujudlardan kelib turarkan, balkim ba'zi ahli siyar aytadilar, Madinani tor ko'chalardan biridan o'tadigan bo'lsalar, qarang, o'sha o'tganliklaridan xalq bilar ekan, oh der ekan, hidlab, hidini kuchliligidan, o'sha mushkambarni kuchliligidan bu yerdan imom Nofiy o'tibdilar-da derkanlar. O'tirganlarda o'z asosan boshlanar ekan. O'tirib qiroatni dars berib boshlar ekanlar, yon atrof shunday o'sha mushkambarga purkalib ketar ekan. Ba'zilari kelib İmam Nafi'nin ders berişlerini tomosha qilib, ulardan zavqlanib, belkin bazı yoshlar Madinani kichiklari kelar ekan, İmam Nafi'nin hidini hidlagani. Allahu akbar. İmam Nafi'nin oturgan derslikleri, halqalari shunday hid bo'lib ketar ekan. O'sha zamonlarda Alloh razı bo'lsin, amin deng. Alloh razı bo'lsin, o'sha 3-4 tadbirkor yigitlarimiz yoki o'sha zamondagi og'alarimiz deylik, Madina ahlidan to'planishib İmam Nafi'nin huzurlariga kelyaptilar. Aytayaptilar ki, Hazret, biz bütün jahon bozorlarini kezdik. Rim bozorlariga, Fors bozorlariga bordik. Jahon bozorlarda sizni vujudingizdan, sizni halqangizdan, sizdan, sizni jasadingizdan keladigan bu hidni biron bir attorda, biron bir mushkambar sotuvchisida topmadik. Ular o'ylashgandiki, ulardan ham puldorroq bir boyrog'i serdavlatlar olib kelib imomni duolarini oladi. Chunki imom Madinani tark qilmaganlar, faqat Madinada yashab, Madinada o'tganlar. Shu fikrda so'radilar imomdan. Hazrat, biz bunaqasini biron joyda uchratmadik, topolmadik. Sizi bu mushki ambarni qay joydan olasiz yoki sizga qayoqdan hadya qilinyapti yoki berilyapti va buni ismi nima Hazrat desalar, kulayaptilarda, tabassum qilyaptilarda ana la attayyab yoki ana la amassu tiban deyaptilar. Men hech qachon o'zimga mushki ambarni ishlatgan bir emasman deyaptilar. Deya bir-biriga qarayaptilar. Nega? Mushki ambar purkalib turibdi o'sha payti ham. Qanaqasiga bu deya bir-birlarga qaraganda isbiru sabr qilinglar. İlla anni ra'aytu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam fil manam fa qara al-qur'ana fi fidiya. Allohu akbar. Buni siri shuki, men payg'ambar alayhisolatu vasallamni tushimda ko'rdim. Payg'ambar alayhisolatu vasallam tushimda kelib, Qur'onni og'zimga o'qib soldilar. Allohu akbar. Rasululloh alayhisolatu vasallamni Alloh yuboradi. O Nofiyga hadiya qilib payg'ambarday zot. Biz Rasulullohni ko'rishga o'zi zormiz-ku. Ko'rishga o'zi haqlimizmi deb yig'laymiz. Kuni tun duolarimizda umid qilamiz, solihlardan duolar so'raymiz. Duo qiling, men ham Rasululloh alayhisolatu vasallamni shu orqa taraflardan, yon boshlardan bo'lsa ham ko'ray, tushimda soyalarini ko'ray deya umid qilmaymizmi? U zotlarga keladilarda payg'ambar alayhisolatu vasallam qarang, kelib Qur'onni o'qib Rasululloh o'zlari o'qitdilar va Hazrati Nofiyni og'izlariga o'qib shunday sotdilar. O'shandan buyog'iga dedim, men Qur'on o'qiganimda mana shu hid mendan keladi deyaptilar. Bundan katta karomat, büyük bir sovg'a bormi? Bir qori uchun, bir o'sha nima Qur'on egasi uchun. İmam Nafiyni demek Alloh subhanahu va taolo mana shunday sirli bir hidlar bilan. Shunga İmam Shotibi aytadilar ki, "Fa amma karimu sirri fi at-tib nafi'un, fa zaaka allazi ikhtara al-madinata manzila" deganlar. Ammo o'sha hidi sirlik bo'lgan. Sirlik hidda bu. O'zlari ishlatmasalarda, lekin vujudlardan kelsa, sir emasmi? Albatta sir. Ammo o'sha hidida sirlik bo'lgan bu Nofiydir. Ular bo'lsa Madinani o'ziga manzil olarak oldilar deya İmam Shotibi hatto baytlarida İmam Nofiyni o'sha sirlik hid egasi ekanligini mana shunday madh qilganlar.